Magarlık kırmasını gerek. Ayrıca hazır ki kendi kelimde bir yüge kırık giden çoğurda ki muamele kırık giden hanedanlar hem de. Manşu hanedanlar hazır ki işte hemen iki mertte, üç mertte bu oğlunu ilerleten ki hanedanlar var süren işte. Bari bari aklı kırmaydı. Yine turmuşu yakşı yemez. Manşu kaynağını bilen kelin aşuresi aynen manşu sahalarda kelinçek kanaka, kaynağına kanaka sürenin öz nümesini ifade ederdi. Kulak sorup dinleyiz. Savcı bulup kız ahtargan kaynağına Savcı bulup kız ahtargan kaynağına Zahirde tiryoqlagan kaynağına Avvalidan xushgap bo'lgan qaynona, asta-asta ish ko'rsatgan qaynona. Kelin olib orzu havas ko'rmadim. Qudamlardan atlas kirim kiymadim. Kelin olib orzu havas ko'rmadim bundoq deb onjon boshlagan qaynona Kelin kuyov ikkisi uxlab qolsa nogahon Nega uxlar deb qarang g'avg'o boshlar shu zamon Shurin qurg'ur kelinni ikkala ko'zini yoshlagan Shirin shakar turmushiga zahar solgan qaynona Qizginam borasi qanday yurib donasi O'g'ilginam bolasi hay hay uni onasi Haftada uch bor kelur kelinimni xolasi Ushbu xilda so'zlarni ko'paytirgan qaynona Qaynanani to'xtatib kelinchakdan bayon qil Ey kashfiyon ikkisin xalq ichida ayon qil Qaynanani qissasini yozib endi tamom qil Xalqi olam og'zida daston bo'lgan qaynona Yor yor bilan hurmatga loyiq bo'lgan kelinchak Yor yor bilan hurmatga loyiq bo'lgan kelinchak Kirgan chiqqan xotinlarga qo'l bog'lagan kelinchak Qo'liga olib supurgi joy supurgan kelinchak O'n kungacha xizmatni yaxshi qilgan kelinchak Qaynonasi gapirsa Peshonasi tirishgay Erni avlodi kelsa Noilojdan ko'rishgay Pesh kelmadi bizga deb Astonlar kulishgay Andak-andak janjalni ul boshlagan kelinchak Qaynonaga bir turlik, qaynotaga bir turlik Kichkina toy yoshlarga zohirida g'amxo'rlik Kuyov to'ra kelganda yuz noz ila o'tkirlik Qo'mbar tutdi nomoshom deb erkalangan kelinchak Bye.
tan os kelinler şarmu hayal bilmez tor koyna kelte yükken tizzesi hem yopulmaz payma soçmaydı kadem ırkçadan utanmaz baland hoşuna türlü kiyip dikillegen kilinçek kilinin bursa bursun hulka adab bursun uzi azad bursun hizmet tesaz bursun qaynana shod bo'lsin qaynata rozi bo'lsin mahalla qo'shnilardan rahmat olgan kelinchak ba'zi bir xil kelinlar uy ishiga qovushmas pardoz andozga chaqqon ovqat qilishini bilmas qilsa kampir parvosiga hech kelmas qaynonaning so'zini ermak qilgan kelinchak to'xtat kelinni kashfi oxir bir kun toparsan yaxshi bo'lsa duo qil sarboshingdan sochasan yomon bo'lsa tavba deb boshing olib qocharsan er xotin bir biriga jonon bo'lgan kelin shagan.